Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlarni Samoga yo'l kanaliga taklif qilaman. Bu kanalda islomiy ma'ruzalardan bahramand bo'lasiz. Bir inson savob umidida kanal ochibdilar. O'z hissangizni qo'shasiz deb umid qilaman. To'y tashvishlari ham yoqimli, ham mas'uliyatli. Ikkala tomon kam ko'zsiz, orzusidagidek marosim o'tkazish uchun yelib yuguradi. Yillar davomida yiqqan terganini farzandlari baxti yo'lida sarflashadi. Go'yoki danqillama to'y tomosha baxtning garovidek. Yoshlar ham eng kichik detallargacha zo'r va takrorlanmas qilishga harakat qilishadi. Axir bu kun bir martagina bo'ladi. Ammo ba'zilar shoshma-shosharlik qilib, to'ydan oldingi tibbiy tekshiruvdan o'tishga jiddiy qarashmaydi. Oqibatda og'ir muammolar yuzaga keladi. Ushbu hikoya muxlisimiz taqdiri to'ydan avvalgi tibbiy tekshiruvni muhim hisoblamaydigan bo'lajak kelin-kuyovlarga saboq bo'ladi deb o'ylaymiz. Adham bilan bir sinfda o'qidik. Keyin ikkalamizning ham omadimiz chopib, poytaxtda oliy ta'limni davom ettirdik. Talabalik, uydan uzoqdaligimiz bizni yanada yaqinlashtirdi. Munosabatlar endi sinfdoshlarning hazil-huzullaridan yigit-qizning inja tuyg'ulariga aylanayotgandi. Har kuni o'qishdan chiqqanimda Adhamning meni kutib turishlari, ikkalamiz ko'chalarda sayr qilishlarimiz, sevgimizdek sof orzularimiz, bularning hammasi baxt edi. 4 yil ko'z ochib yumguncha o'tdi ketdi. Diplomni qo'lga olgach, viloyatimizga qaytdik. Men bankka, u kishi o'z sohasi bo'yicha zavodga ishga joylashdi. Bir oycha ishladi-yu, chet elga boraman deb qoldi. Qo'lingizda diplomingiz, ishingiz bo'lsa, buning ustiga meni ham so'rab qo'yishmayapti deb e'tiroz bildirsam, Zubayda, bir yil ishlab kelaman. O'z uyim, mashinam bo'ladi. Orzuimizdagi to'y tomosha qilamiz deya o'z qaroridan qaytmadi. Ota-onasi ham nasihat qilib ko'rdi. Ularning ozgina tajriba to'plasang, o'zingni ko'rsatsang, ishingda ham ko'tarilasan. Seni chet ellarga borib, qora ishchi bo'lib yursin deb o'qitganmidik degan gap so'zlariga qaramadi. Kutishimni qayta-qayta iltimos qilib uchib ketdi. Negadir o'shanda yuragim g'ash bo'lgandi. Chunki Adhamning chet elga jo'nashi uni butunlay yo'qotib qo'yganimdek tuyuldi menga. Bir yili esa 2 yilga cho'zildi. Ota-onasi tezroq kela qol bolam, to'yingni boshlaylik deb tinimsiz chaqirsa ham, yana ozgina ishlay deya vaqtni orqaga surardi. To'g'ri, 2 yil davomida munosabatimiz uzilmadi. Telefon, internet orqali gaplashib turardik. Baribir o'rtada uzoq masofa bor edi. Ustiga ustak, bizning eshikni sovchilar taqillatib tinch qo'ymasdi. Oxiri onamga ko'nglimni ochdim. Onam, qiz bolaning savdosi qiyin, u yigitni kutib baxtingni boy berma deyvergach, yolg'on ishlatishga majbur bo'ldim. Adhamga uydagilar meni uzatishmoqchi deb SMS yolladim. Bu gapimdan keyin ota-onasini biznikiga jo'natdi. Ular to'yni boshlab turadigan, kuyov esa bir oy ichida keladigan bo'ldi. Ota-onam ham to'y harakatiga tushishdi. Adhamning to'ydan bir hafta oldin kelishi tibbiy ko'rikdan va FHDO'dan o'tishimizga to'sqinlik qildi. O'rtamizda muhabbat va ishonch bor-ku. Buning ustiga oilalarimiz ham bir-biri bilan yaxshi tanish deb bunga unchalik e'tibor bermadik. Orzuimizdagi to'yimiz bo'ldi. Sevganim bilan hayot yo'llarim bog'langanidan xursand edim. Bizga hammaning havasi kelardi. Osmonlarda uchib yurardim go'yo. Ayniqsa homiladorligimni bilganimda dunyolarga sig'may ketdik. Yuragim ostida yana bir yurakning urishi bu ta'rifi yo'q baxt edi. Kun soat sanab, bolajonimizning dunyoga kelishini kuta boshladik. Unga ism topib qo'ydik. Ammo baxt bilan baxtsizlik yonma-yon yurarkan, homilam 3 oyligida nobud bo'ldi. Bundan dahshatga tushdim. Ilk murodimiz yorug' olam yuzini ko'rmasdan bizni tark etgandi. Og'irroq narsa ko'tarib qo'ydimmikina, yo ehtiyotsizlik qildimmi deb o'yladim. Shifokorga uchraganimizda er-xotin tahlil topshirishimizni maslahat berishdi. E'tiborsizlik qildikmi yoki hali yoshmiz, yana homilador bo'laman dedimmi, xullas tahlil topshirmadik. Natijada esa ikkinchi homilam ham 3 oylikka yetmasdan nobud bo'ldi. Bu gal shifokorning talabi bilan tahlil topshirdim. Tahlil javobini ko'rib esa tosh qotdim. Menda zaxm infeksiyasi borligi aniqlandi. Bu infeksiyaning paydo bo'lish sabablarini eshitganimdan so'ng erimni ham analiz topshirishga ko'ndirdim.
Afsuski, aslida bu infeksiya erimning qonida bo'lib, menga yuqqan ekan. Erim menga uylanmasdan oldin xiyonat qilgan. Eng dahshatlisi, shu vafosizligi sabab dardga meni ham yo'liqtirgan ekan. Shifokor qabulidan qanday chiqib uyga keldim bilmayman. Suyganimga bo'lgan ishonchim aslida puch narsa ekanini, xatoimiz sabab ikki bolam dunyo yuzini ko'rmagani alam qilardi. Erim qayta-qayta kechirim so'radi. Davolansak, hammasi yaxshilikka o'zgarishini aytib, o'zicha meni yupatishga urindi. Biroq ko'zimga hech narsa ko'rinmasdi. Ancha payt o'zimga kela olmadim. Aybim nima edi? Shu insonni suyganimmi? Unga ishonganimmi? Ota-onamning rayini qaytarib kutganimmi? Oqibat esa ayanchli edi. Boshga tushganni ko'z ko'rar deb er-xotin davolana boshladik. Lekin qulagan ishonch devorini qayta tiklash qiyin ekan. Buning ustiga erimni qonunan nikohdan o'tishga undasam, qaynonam bunga hech ruxsat bermasdi. Sababini keyin bildim. Bir kuni qaynonam, "Kelin, mana 6 oydan beri davolanyapsiz. Natija yo'q. Mening ham niyatim bor. Atxamning bolalarini ko'rsam, o'zim katta qilsam deyman" deb qoldi. Bu gap xuddi sizga ruxsat degandek edi. Nima deb javob qaytarishni bilmay, yig'lab xonamga kirdim. Qaynonamga bor haqiqatni aytay desam, erim hammasini sir saqlashimni iltimos qilgan. Aytmay desam, har kuni uyda shu mavzudan gap ochilar, hammasiga men aybdor bo'lib qolardim. Kunduzi qaynonamning gaplari yuragimni nimta-nimta qilsa ham, hech narsa deya olmasdim. Kechalari bilan yig'lab chiqardim. Oxir qaynonam onamga qo'ng'iroq qilib, tug'mas qizingizni olib keting degach, haqiqatni oshkor etdim. Sir ochilgandan keyin vaziyat yanada og'irlashdi. Qaynonam, mening o'g'lim soppa-sog', hali oydek qizga uylantirib farzand ko'rishgach, tuhmat qilganingizga afsuslanib qolasiz dedi. Najot istab erimga boqqan ko'zlarim javobsiz qoldi. U kishi aybini tan olmadi. Natijada 1 yil 6 oy deganda 2 bor homilamdan ajralib, tug'mas kelin degan tamg'a bilan ota uyimga qaytdim. Mana 3 oydan buyon otamnikidaman. 25 yoshimda eridan ajrashgan baxtsiz juvonga aylanganman. Hech kimga ishonchim ham, hayotdan umidim ham qolmagan. Bir ishonganim, suyganim ham menga xiyonat qildi. Hozir ota-onam ham nega to'ydan oldin tibbiy ko'rikdan o'tkazmadik? O'sha paytda hammasini qonuniy qilganimizda bugun qizimiz bu ko'yga tushmasmidi deb afsus qilishyapti. Endi vaqtni ortga qaytarishning iloji yo'q. G'isht allaqachon qolipdan ko'chgan. Qaynonam hammaga meni yomonlab, o'g'liga kelin qidirish bilan ovora. Erim esa yarashaylik deyapti. Ota-onam bunga qarshi. O'zim ham buni xohlamayapman. Chunki erim mening yonimda boshqacha, onasining oldida boshqacha gapiryapti. Avval yaxshilab davolanib, keyin qonuniy nikohdan o'tgach yarashaman degan shartimga ham ko'nish niyati yo'q. O'rtada nikohimizni mustahkamlovchi ishonch ham, hujjat ham yo'qligi sabab turmushimizni qayta tiklashni istamayapman. Hayotimni hikoya qilib berishdan maqsadim esa erimni, qaynonamni yomonlash, baxtsiz turmushimga faqat ularni ayblash emas. Sevgi fazosida uchib yurgan qizlarni ogohlikka chorlash. Ota-onalar to'ydan oldin faqat dang'illama to'y tashvishlari-yu sarpo haqida bosh qotirmasdan bolalari tibbiy tekshiruvdan o'tishini nazorat qilishlarini so'rash. Toki yana kimdir baxtidan mendek kuyib qolmasin. Ayolni aldamang, sevmasangiz ham. To'g'risini ayting, u ham bir odam. Ammo yolg'on bilan jonin qiynamang. Sizni deb gul umri xazon bo'ladi. Ayol nega yig'lamasin xiyonat ko'rsa, zor bo'lib mehrga parishon yursa? Ayol nega yig'lamasin farzand dog'ida, osmoni g'uborli yoqsalar jala? Biz nega yig'laymiz, biling erkaklar, hayotimiz o'ynatib qilmang ermaklar. Ayol ham Xudoning bir ojizasi, erkakka baxsh bo'lgan hur mo'jizasi. Umring ortiga bir qaragin ey odamzod, o'tmishingga uzoq termul ey erkakzod. Ana ko'rdingmi, seni ham ayol dunyoga keltirgan. Unga mehr ber, yig'latma. Ayollarni asraylik. Og'ir kuningizda ham shu ayollar hamdard bo'ladi.